Saksonova, Saksonova. Hammasi haqingda gapirishadi. Saksonova yaxshi qiz, Saksonova aqlli qiz, Saksonova doimo 5ga o'qiydi. Sen juda ham mashhursan bizam maktabda. Hamma bolalar ketingdan Saksonova, Saksonova deb yurishadi. Ha, bilasanmi? Bolam Bozov degan familiyani juda ko'p eshitaman. To'g'ri? Maktabimizdagi hamma qizlar ketingdan yugurib yurishadi. Bozov. Aqlli. Bozov. Odobli deb yurishadi. Ha, Saksonova 5 yildan beri birga o'qirganmiz u. Lekin hech bir-birimizni ismimizni aytib chaqirmas ekanmiz. Sen ismingni, ha? Sug'jondan. Senikchi. Maniki Ayibxon. Kel faqat endi ismimizni aytib chaqiramiz. Rozimisan Saksonova? Ha, albatta roziman. Ertaga ertalab birga maktabga boramizmi bozor? Ha, Saksonova, men seni ertaga har doimgi joyimizda kutaman. Ha? Bo'pti, xayr. Xayr. Xayr, Saksonova. Hayır, bozorim.